Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shunday sesma poyez apalapkalarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Mana ugullari bilan shpilka o'tadi ichidan 30lik, 38lik, 50lik shpilkalar ham bor. Ko'proq shlanka qo'yib ishlatilaveradi. Bu sesma poyez apalapkasi. Bu tualet apalapkasi. Beyikligi 1 metr, ichi 120 ga 150 bo'ladi. Ichi deshi 2 ga 230. Eni 40 cm bo'ladi. Tualet apalapka 40 cm bo'ladi. Semit, betonk. Bunday nimasi bor, kerak bo'lsa. Neyse. Magnamni ugullarimiz bor. Ugulni qo'yib ishlatsa bo'ladi. Yana Короче, 4 burchak etib kolonna qo'ysam bo'ladi. 125 ga 125 lik apalapkalarimiz bor. Yan başında botakla koyulup düşler bu botak bilan ilinadi birsini 125 ga 125 tepteyiz. Undan keyin stashga qo'yib bordiyor qo'yiladi yani. Mana bu shuni 1 metrlik ham bor. 1 metr 1 metr buni ham botaklar bilan ilinadi. Evet. Ana undan keyin 50 lik apalapkalarimiz teyda paduşa qo'yib turib ustidan quymoqqa bo'ladigan apalapkalarimiz bular. Ularning shpilka bilan ishlaydi bu ham. Ustidan o'tirib shpilka bilan ishlataveradilar. Bordiyor ustidan quymoqqa yetadi. Обычный 50 lik qaziqli apalapkalarimiz qo'yilgan. Bir komplet 20 metr yetadi. Hamma o'zi bor, yog'langan. Netga. Bunday bor 2 metrlik, 3 metrlik. Hamma narsasi ichida hamma o'zi bor. Lesalar katta, kichik lesalar bor. 1 metrlik, 2 metrlik. Karetalar kerak bo'lsa, karetalar 10 ming so'm kuni. Kattasi, kichisi, yana kichroqi, yana kattasi, yana karetalar ham bor. Mana 60 ga 120 sora apalapkalarimiz ham keldi toza. Ulardan ham bor. Chal desangizlar, apart beramiz, dastlabkilar bor. Bularning yana ugullar ham bor. Ugul, ichki ugul, teshki ugul. Ugullar 10 cm 10 cm qo'shiladi. Kalodis qo'ysam bo'ladi. Ne qo'ysam bo'ladi. Yana joy quyjakda 60 bo'ladi. O'zini 60liklar ham bor o'zini. Bu ichki uguli, bu teshki uguli. Qo'shib berilgan damirlar ham bor, doполнительный kerak bo'ladi bo'lsa. Ularning donasi 3000 so'mdan komplet. 2 metrlik qaziqlari bilan qo'shib beramiz. Xohlanglar 1 metrlik qaziqlar, xohlanglar 2 metrlik qaziqlar bilan qo'shib beramiz. Mishalkalarimiz ham har xil mishalkalarimiz bor. Kattalik, kichiklik, bu sori, buni kichik, kattalik, kichik mishalkalarimiz bor. 220 da 200 180 toktam ishlaydi. Har xilisidan boyni. Nechki kerak bo'lsa, olib borib beramiz. Uning kuni 40 ming so'mdan. Kuni 40 ming so'm mishalkalarimiz. Hazaris durush bag'am dastlabki bor. Undan keyin bochka, g'altaklarimiz ham bor. Yana qayta shpilkalarimiz, apalapkaning shpilkalari xohlasanizlar ular. Bochka, belini, qisab qo'yini ham qo'shib beramiz, g'altakini ham qo'shib beramiz kerak bo'lsa. Hammasi bor. G'altak o'zi adden olaman desangizlar 10 ming so'm arinda va bochka 5 ming so'mdan.